Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Jizzax Politexnika instituti sanoat texnologiyalari fakulteti yengil sanoat texnologiyasi kafedrasi katta o'qituvchisi Mavluda Yo'ldoshova To'ramurodovnaman. Bugungi to'qimachilik mahsulotlari texnologiyasi va jihozlari fanidan navbatdagi ma'ruza mavzusi ikki qavatli ko'ndalangiga to'qilgan trikotaj to'qimalarini olish texnologiyasi. Bunun için ikide reja tuzup olamız. Reja demek birincisi lastik tokumasının tuzuluşu ve xüsusiyatları. Tezkari trikotaj tokuması tuzuluşu, xüsusiyatları, mavzuları asosu da rejaları asosu da mavzumuzda olup boramız. Quyidagi tayanç iboralardan faydalanıldı. Trikotaj, bir kavatli trikotaj, lastik, iki ignadonli trikotaj maşinası. Trikotaj matosi bizga ma'lumki halqalardan tashkil topgan. Mana halqalar, halqalardan tashkil topgan to'qimaga trikotaj matosi deyiladi. Ikki qavatli kundalanga to'qilgan trikotaj matolari o'zi nima? O'zi trikotaj matolarini to'qilishi bo'yicha ikki turga bo'linadi. Bir qavatli trikotaj to'qimalari hamda ikki qavatli trikotaj to'qimalari. Oldingi mavzularimizdan o'tilgan mavzulardan eslab olamiz. Demak, bir qavatli trikotaj to'qimalariga kundalangiga to'qilgan trikotaj matolariga glad to'qimasi kiradi. Bir qavatli bo'ylamasiga to'qiladigan trikotaj matolariga triko, atlas, sipochka to'qimalari kiradi. Ana endi bo'ylamasiga to'qiladigan ikki qavatli trikotaj matolari bor hamda kundalangiga to'qiladigan ikki qavatli trikotaj to'qimalari mavjud. Bugungi mavzumuzda kundalangiga to'qiladigan ikki qavat trikotaj to'qimalariga qaysi to'qimalar kiradi? Shular haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Demak, lastik to'qimasi bu kundalangiga to'qiladigan trikotaj ikki qavatli trikotaj to'qimasiga lastik to'qimasi kiradi. Lastik nima? Qaysi qanday to'qima ekan? Lastik deb ikkala tomonida old va orqa halqa ustunchalari almashinib kelgan kundalangiga to'qilgan ikki yuzli to'qimaga aytiladi. İkala tomonida old va orqa halqa ustunchalari almashib kelyapti. Demak, mana lastik to'qimasiga e'tibor beryapmiz. Lastik to'qimasida chizmada mana bu trikotaj, ya'ni halqasini ustunchasi almashib kelyapti degan ta'rifni aytib o'tdik. Lastik ikki qavatli kundalangiga to'qilyapti. Mana ustunchasi bitta, mana keyingi ustuncha orqada ko'rinyapti, almashyapti va keyingi yana davom etyapti. Ustunchasi yana old ko'rinishda mana ko'rinib turibdi. Oldda nima ustunchalari. Demak, ustunchalar almashinib keladigan mana to'qimaga plastik to'qimasi deyilyapti. Trikotaj to'qimalarini, ya'ni halqa, biz halqani qanday nimalardan tashkil topganligini halqani juda yaxshi bilamiz. Ya'ni halqa elementlarini, halqa elementlariga mana 1 2 3 4 deb mana nomlanyapti ketma-ketlikda. Halqa asosi, halqa tayoqchalari, halqa tortmasi, halqa yoyi kabi elementdan tashkil topgan halqa, bitta halqani o'zi. Demak, bu to'qimani ikki qavatli to'qima, ya'ni lastik to'qimasi deb aytdik. Bu to'qimani bitta old va bitta orqa halqa ustunchalari bir-biri bilan almashinib kelgan lastik to'qimasining raporti 2 ga teng bo'lib, u lastik 1 plus 1 qilib yoziladi. Agar 2 ta old va 2 ta orqa halqa ustunchalari bir-biri bilan almashinib kelsa,
O halda lastik toqmasining raporti 4 ga teng bo'lib, u lastik 2 plus 2 qilib yoziladi. Kundalangiga to'qilgan to'qiladigan yana bir to'qimani biz teskari to'qima deyiladi. Bu teskari to'qima trikotaj to'qimasi ham o'sha 2 qavatli kundalangiga to'qiladigan trikotaj to'qimalariga kiradi. Teskari trikotaj teskari to'qima, ya'ni trikotaj to'qimasini buni tarifi qanday ekan? Teskari trikotaj to'qimasi deb shunga aytiladiki, uning ikkala tomoni glatning teskari yoki orqa tomoniga o'xshash bo'ladi, ya'ni uning ikkala tomonida asosan halqa yoylari ko'rinib turadi. Ikkala tomonida teskari trikotaj to'qimasining tuzilishi mana bu rasmda hozir ko'rinib turibdi. Old tomonidagi halqalar qatori birinchi bu to'qimada bittasi oralab, orqa tomonidagi halqalar qatori ikkinchisi bilan almashinyapti. Demak, trikotaj teskari trikotajda bu glat to'qimasiga o'xshash bo'lib, ikkala tomoni ham asosan halqa yoylari ko'rinib turar ekan. Mana rasmga e'tibor beramiz. Demak, teskari trikotajda mana halqani mana bu yoyi, mana bu yoy qismi mana deyiladi va mana bu ham yoy qismi. Xo'p, trikotaj to'qimasini, ya'ni elementlaridan mana bu qismini biz aytamiz, uning tayoqchalari. Mana bu qismini esa tortmasi deyiladi. Mana asosini, mana bu chizmada mana asosini tashkil qilibdi. Bu elementlari. Demak, unda yoyi ko'rinib turadi, almashinib keladi degan savolga qanday mana chizmadan e'tibor beramiz. Demak, trikotaj to'qimasi, ya'ni teskari to'qimada mana yoyi ko'rinib turibdi birinchisida. Yoyi ko'rinib turibdi va keyingisida yoyi mana uning halqani endi orqa tarafiga o'tyapti. Mana bunda ham halqa, demak yoyi orqa tarafda. Keyingi nima elementda esa halqa yoyi mana old tarafda, demak ko'rinib turibdi. Demak, halqa yoylari almashinib kelyapti. Birinchi qatorda, demak halqa yoylari ko'rinib turibdi. Mana ikkinchisida halqa yoylari orqa tarafda. Va uchinchisida yana halqa yoylari ko'rinib turibdi. Teskari trikotajda halqa yoylari, demak, almashinib kelar ekan. Demak, teskari trikotaj mashinasi quyidagi to'qimasi quyidagi mashinalarda, tag'inda to'qim mashinalarida tayyorlanadi. Teskari trikotaj mashinasi to'qimasi mana bu tanda to'qim trikotaj mashinalarida tanda iplarini mana ko'rinib turibdi, mana bu chizmada ham mana shu mashinalarda olinar ekan. Bugungi mavzumizda Muqimovning trikotaj texnologiyasi kitobidan, Xanxadjayevaning naqsh hosil qilish nazariy asoslari darsligidan hamda Kudryavin Shalovning Osnovy texnologii trikotajnoy proizvodstva kitoblaridan foydalanildi. E'tiborlaring uchun rahmat. Bizga ma'lumotlar va fikrlaring bo'lsa, murojaat qilishlaring mumkin.